بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حق سبحانه وتعالى حمد پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاملار بولسن. حق يولدا صادقلار بلن برگه قيامتك قدر بردوام بولدگن أمتك الله سبحانه وتعالى رحمت النجات ومغفرت بولسن. بگن انشاء الله رمضان oyining 21 kechasiga, ya'ni 21 kecha bilan boshlanadigan Ramazonni iftorligi oldida turibmiz. Biroz qo'polroq mavzu, sarlavha qo'yib suhbat qilishlikka ehtiyoj tug'ildi menda. Sababi bu kunlarda duo qilib, bizlarga zulm qilgan, oralarimizda har xil turli munosabatlar bilan bir-birimiz bilan arazlaganlarni kechiradigan kunlar, davrlar, lekin ba'zi odamlarning faoliyatlarini ko'rib, Ramazon-i Sharifning hurmati, Qadr kechalarining hurmati, Alloh subhanahu va taoloning bergan imkoniyatlarini suiiste'mol qilayotgan odamlarni ko'rib, ularga kimdir gapirish kerakligini men o'zim mulohaza qilyapman. Kimdir gapirish kerak ularga. Ularning shaxslari kimdan tug'ilganligi, qaysi qabilada, qaysi jamoada yashayotganligi bizga qiziq emas, lekin qilayotgan faoliyatlari, olib borayotgan ishlari o'ta ayanchli, o'ta jirkanch ishlar sirasiga kirganligi uchun buni ummatga omonat sifatida ogohlantirish, yetkazib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning risolatlari kelgan paytida Makka davridayoq mushriklardan, Makka mushriklaridan tabiati buzilgan, qo'pol, o'ta badnafs, chaqimchi, shu bilan birga o'zi yuksak nasabli, e'tiborli qabilalardan bo'lmasa-da, o'shalardanman deb yuradigan mulsiq deydi arablarda, osilib olib tashlandiq bo'lsa-da, to'g'riroq qo'pol qilib aytganda, o'zi haromi bo'lsa-da, men falonchining bolasiman deb yurgan odamlar bor edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga aynan mana shu xulqlari bilan azor berishardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam risolatdan gapirsalar, odobdan gapirsalar, iymondan gapirsalar, tavhiddan gapirsalar, ular kelib masxara qilishardi. Ular kelib hamma zimmasha im binamim qilishardi. Hammozlik qilishardi, ya'ni chaqimchilik bilan yurib masxaralashardi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning orqalaridan ko'zlarini qisib falonchi falonchi deyishardi. Pistonchi pistonchi deb Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning obro'lariga, shanlariga tajovuz qilishardi. Ular shunaqangi tajovuzkor, shunaqangi chegara bilmaydigan axloqsiz, odobdan yo'qsil insonlar ediki, ba'zan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'shalarning gaplarini mulohaza qilishlikka qalblarida bir narsa uyg'onardi. Alloh subhanahu va taolo bu zot sharifni o'zi himoya qilishligini va bunday pastkash odamlarning mulohazasi arzimas ekanligini bildirib, Qur'oni Karimda alohida oyatlar nozil qildi. Shu oyatlardan ba'zilarini ko'rib chiqamiz. Alloh taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fala tuti'il mukazzibin waddu law tudhinu fayudhinun. Ya'ni mukazzib, yolg'onga chiqaruvchiga itoat qilmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda bir narsa bo'ldiki, Alloh subhanahu va taolo mukazzibga itoat qilmang deb buyurdi. فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهنوا فيدهنون. ular
orzu qilishadi sizga ergashish, o'zlariga ergashtirishni. Siz xohlagan gap nimas, o'zlari xohlagan gapga sizni ergashtirishni xohlashadi. Va o'sha siz bilan sizni yo'nalishingizni o'zlarining paskash yo'nalishlariga burishni xohlashadi. Ularga itoat qilmang deb Alloh taolo. Va davomida o'sha itoat qilinmaydigan kazzob mushrik qavmlar ichidagi eng pastkash odamlarning bir toifasini sifatlarini Alloh subhanahu va taolo sanaydi. Wala tuti' kulla hallafin mahin. Ya'ni har bir hallof va mahinga itoat qilmang. Hallof bu o'ta qasamxo'r. Mahin o'ta pastkash odam. Pastkash odam degani, ya'ni maqom martabani tushunmaydigan odam. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdek axloqli, Rasululloh sollallohu alayhi va sallamdek haqiqatgo'y, omonatdor, axloqli, nasabli insonni o'zlariga ergashtirish uchun Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning aytayotgan da'vat vahiylarini yo'qqa chiqarish uchun Payg'ambar alayhi salot va salomning shanlariga, uzot sharifning obro'lariga tajovuz qilishardi. Alloh taolo fala tuti' kulla hallafin mahin dedi. U pastkashlarga itoat qilmang. Pastkashligi yolg'onchiligi. Ibn Abbos aytgan ekanlar, pastkash bu yolg'onchi degan ekanlar. Alloh subhanahu va taoloning asmoi sifatlariga tajovuz qiladigan odamlar, ya'ni Allohni ham haqorat qiladigan odamlar. Hallafning yana bir ma'nosi kibrdagi odam ekan. Kibr o'zini katta oladi. Shunaqa odam ekan. Mahin da'if ma'nosida, o'ta zaif odam. Ya'ni pastkash ma'nosi ham bor. Hammas bu g'ibatchi odam. G'ibatning bir qancha turlari bor. Imo ishora bilan ham g'ibat qilishlik bor. Imo ishora bilan ham g'ibat qiladi. Ko'zini qiri bilan ham bir-biriga ko'z ishora qilib falonchiga qara desa, u ham g'ibat. Shunga o'xshagan g'ibatchini hammazin mashsha'in binamim. Mashsha'in binamim, namim bu chaqimchilik. Uning gapini olib bunga oboradi, buning gapini olib bunga oboradi, o'rtada bir-birini urishtiradi. Uni bunga yomon ko'rsatadi, buni unga yomon ko'rsatadi. Odamlar orasidagi islohotga emas, balki odamlar o'rtasidagi adovatga xizmat qiladi. Odamlarning orasiga yoqilig'i sepib o't qo'yadi. Bu chaqimchilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan sahih hadislarda rivoyat bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marra bi qabrayni, bir qabrning oldidan o'tdilar. Va u qabrda ikkita qabrning oldidan o'tdilar va qabrga qarab aytdilarki, innaha la yu'adziban dedilar. Bu ikkita qabrdagi odamlar azoblanyapti dedilar. Va ma yu'adzabani fi kabirin. Katta gunoh emas bularning azoblanyapgani dedilarda, amma ahaduhuma fa kana la yastabri'u min al-bawl. Birinchisining azoblanishi o'zini bavlidan saqlanmasidi. Najosatdan saqlanmasidi. O'sha sababdan qabrda azoblanyapti dedilar. Ikkinchisi fakana yamshi bin namimati, chaqimchilik qilib yurardi. Ikkita qabrdagi odamning azoblanayotganligini Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga vahiy orqali Alloh taolo bildirdi va odamlarga aytdilarki, bu qabrdagilar katta gunoh bilan qabrda azoblanmayapti dedilar. Hadisning sharhlari ko'p, o'sha zohati yana vahiy tushdi, yo'q katta gunohida bu degan. Birinchisi bavlidan saqlanmasdi, o'zini tozalamasdi. Ikkinchisi chaqimchilik bilan kun ko'rardi. Ya'ni chaqimchilik bilan bavlidan saqlanmaslikni yonma-yon zikr qilyaptilar. Inson najosatdan saqlanishi kerak bo'lgan o'rinlarni tozalamasligi xuddi og'zi bilan chaqimchilik qilib yurganda najosat tarqatib yurgan, og'zi bilan najosat tarqatayotgan odamga o'xshatdilar bu joyni. Chaqimchilikni og'ir holatini aytdilar. Chaqimchilik u og'zidagi najosatdan saqlanmagan odam ma'nosida. Ba'zi muhaddislar shuni ham tafsirida keltirishgan. Huzayfatul Yamani radhiyallohu anhu ning oldilariga bir kishi keldi-da aytishdiki, mana bu odam deyishdi, gap chaqib yuradi bu odam bu yoqqa dedi.
Şunda aytti ki Huzeyfe aittiler ki Semi'atu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul la yedhulul cennete kattatun. Yani cennetke kattat kiralmaydı dediler. Kattat kim degen de onu nemmem deyişken eken çakımcı. Çakımcılık kıla degenler kiralmaydı cennetke. Şu cayda bugünkü içtimai tarmaktaki vakiyelerge işare kılıp ötüp gitmeslik bu meydi. Bu sohbetini gepirişten maksadım şu. Bu troll sahifeler açvalıp bugünkü kündeki ahli ilimler üstüden katıp, külüp, maskara kılıp oturgen bir cemaatini makalelerini menge cönetişti. Bugün Qo'qonga bordim. Qo'qonda yaxshi birodarlar bilan ko'rishdik. Yaxshi aka-ukalarimiz, ularni ziyoratini qildik. Bir bemor birodarimiz bor edi, uni ziyoratini qildik. Ular shu o'zi Qo'qonliman deb Qo'qonliligini e'tirof qilib, Qo'qondagi ahli ilmlar orqasidan g'ibat qilayotgan, maqolalar qo'yayotgan, yuzini basharasini berkitib olib, ulamolarning orqasidan haqoratli maqolalar qo'yayotgan odamni ustidan juda qattiq shikoyat qilishdi. Bu odam qo'qonlik emas. Endi ular qanday odamlar? Tijoratchi odamlar. Bu odam qo'qonlik emas. Qo'qonlik odamda hamiyat bo'ladi. Bu odamlarda hamiyat yo'q. Ancha gapni gapirishdi. Aslı bu millatchilik, qabilachilik degan gap yo'q. Haqiqatda Qo'qon bu o'ta tanta odamlari bilan mashhur. Odamlari o'ta chuqur saviyalik va gap so'zlarda o'ta tak zamirdan gapiradigan odamlar. Bu Qo'qon xalqi amirlik ko'rgan, xon ko'rgan xalq va madaniyat o'sha holda. Bozorlarni aylansangiz, odamlar bilan gaplashsangiz, mahallalarda yursangiz, masjidlarga kirsangiz, odamlarning madaniyatlarida yuksak saviyani ko'rasiz. Nima uchun? Odamlar shu madaniyat yillar davomida shakllanib kelgan madaniyatni asrab kelishadi. Endi bu Said Islom deb o'zini nom qilib qo'yib olgan sahifalarda hozir Qo'qonlik Ibrohim Domla Hafizahullohni og'ziga kelgan nom bilan haqorat qilib odamlarni o'rtasiga yem qilib tashlashga urinayotgan va o'sha jamoat bir bo'lib olib ahli ilmni chaynayotgan odamlardan shikoyat qilishdi. Menga maqolasini tashlashdi, o'qidim. O'ta achinarli holatda. Aniq chaqimchilik, aniq g'ibat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qaytargan g'ibat, ya'ni Ramazonda qilinayotgan g'ibat. Humaza, hammas, humaza, lumaza sifatlar bor. Humaza o'sha qosh ko'zi bilan odamlarni g'ibat qiladiganlar. Bir kishi o'tib ketayotgan bo'lsa, ikkitasi bir-biriga qarab qoshi bilan, ko'zi bilan qoshini uchirib, ahvolini qara deb ishora qilsa, ikkalasi biladi, taniydi uni kimligini, shu ham g'ibat bo'ladi. Lumaza ham shu. Ishoralar bilan musulmonlarni g'ibat qilish. Yana bir maqola qo'yibdi, o'sha Said Islom degani Oqsaroyni masjid bo'lishligi to'g'risida xayol surganligini maqola qildi-da. O'sha maqolasida Anvar Qorakani komada yotganligini ishora qilib, Anvar Qorakaning Alisher Navoiyning ba'zi baytlarini aytganini kalaka qilib, u kishini o'ta o'sha kommunistlar, dahriylarning uslubida kalaka qilib, ya'ni o'zini musulmonligi to'g'risida meni gapim yo'q. Qilayotgan amalida aniq dahriylarning musulmon bo'lmagan odamlarning uslubi bilan g'ibat, tuhmat qilyapti. Alloh subhanahu va taolo bu sharafsiz, jirkanch, hammazim mashain binamin bo'lgan, hallafin mahin sifatiga ega bo'lgan Said Islom uni otin oyisi musannif Adham deganlariga Alloh subhanahu va taolo shu Ramazon kunlarida insof bersin, bo'lmasa o'zi kifoya qilsin. Ulamolar haqida bunaqa gap gapirayotgan bu odamlar Qur'oni Karimning nas bilan haromi odamlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga xuddi shu ishni qilishgan edi. Bir xil shu xuddi shu ishni qilishgan edi. Ular o'zlarining butlarini himoyasida qilgan edi. Bular o'zlarining tushunchalarida reyting qiziqishida qilishyapti. Birorta muammoni hal qilish uchun qilishmayapti bular. Ibrohim domla Qo'qonda ahli ilm zotlardan hisoblanadi. Ibrohim domlaning qo'lida yo'q deganda 5000 odam ta'lim olgan. Yo'q deganda. Toshkentning o'zida juda katta alloma yigitlarni mantiqdan, tafsirdan, turli xil ilmlardan
ders berganligini bilaman. 10 yil har dushanba Toshkentdan Qo'qonga qatnab ders olardi bolalar. Eng og'ir kunlarda, eng sinovli kunlarda. Ibrohim domlani odamlarni narkoman bo'lishni xohlaydigan odam deb yozyapti. Bu hallah bo'lmasdan kim bu? Hammazim mashaim binamin bo'lmasdan kim bu? Said Islom kim bu? Es qilib qo'ygan, bilishimcha u maqola o'zi yozmagandir. Bu Ismoil Rizo nomi bilan tarqatadigan bolalar bor. Bularni ogohlantirish ma'nosi. Men gapirsam g'iybat bo'larmishda, men ularni nomini aytayapman mana. Yuzma-yuz turib aytayapman. Aytayapman, lekin troll odamlar kimligini hech kim bilmaydi. Said Islomning kimligini hech kim bilmaydi. Gapirsam g'iybat bo'lar ekanda, men. Lekin ular Ibrohim domlani Saodat masjidining imomi bo'lgan peshvo insonni butun xalqni narkoman bo'lishni orzu qiladigan imom desa g'iybat bo'lmas ekan. Bu to'g'ri gapmish. Sharafsiz insonlar. Nomard insonlar. Said Islom menga va'da bergan edi, kelib ko'rishaman siz bilan. Chunki menga bir paytlar tuhmat qilgan, tuhmatinga isbot bormi deganimda kelib ko'rishaman, yuzma-yuz gaplashamiz desam, bo'pti degan. Shu bilan orada bitta fohisha chiqdi, fohishani gapiga qarab turib qutuldi o'zicha. Ya'ni fohishadan tug'ildi. Uning yangi tushunchasi. Ey Said Islom, meni eshitib turganlar Said Islomga yetkazinglar. Musulmon bo'lsang tavba qilgin. Musulmon bo'lsang, agar musulmon bo'lmasdan munofiq bo'lsang, senga gapimiz yo'q. Chunki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam al-ulama varasatul anbiya deganlar. Ulamolar anbiyolarning merosxo'rlari deganlar. Orqasida 5 minglab, 10 minglab odam imomga iqtido qiladigan imomni, butun jamoani narkoman qiladigan imom deb tuhmat qilayotgan bu Said Islom, yo haromisan, yo tavba qilgin. Nima sen haromi deyapsan desang, Qur'oni Karimdan senga oyat aytaman. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga aynan seni ishingni qilgan, ahli ilmlarga seni ishingni qilgan inson Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga shu ishni qilgan edi. Alloh taolo u kishiga oyat nozil qildi. Fala tuti' kulli hallafin mahin dedi. Bunaqangi mutakabbir, o'zini katta oladigan, o'zi pastkash o'zi, nomi yo'q. Nomi yo'q, kimligi yo'q. Kimligi, nomi yo'q odam o'zini katta olib, Said Islom deb qo'yib olib, ahli ilm bo'lgan, barchamiz hurmat qiladigan, ustozlarimiz safida turgan Ibrohim domlani narkoman yetishtirishlikni orzu qiladigan odam deyapti. O'g'lini narkoman deyapti. Farazan deylik, bir imomning o'g'li yo'ldan chiqqan deylik. Men u kishining o'g'illari haqida bilmayman, lekin Ibrohim domlani juda yaxshi bilaman. Farazan deylik, imomning o'g'li yo'ldan chiqqan odam deylik. Nima aloqasi bor domlaga uni? Domla mehrobda odamlarga haq bilan botilni farqlab gapiryapti. Odam o'qityapti, inson qancha shogirdlari bor. Qori murattab shogirdlari bor. Nafaqat O'zbekistonda, boshqa mamlakatlarda ham shogirdlari bor. Said Islom, sen haromi bo'lmasang tavba qilgin. Munofiq bo'lmasang tavba qilgin. Musulmonchilik samimiy nasihatim bu senga. Yuraging yo'qligi bu xudodan emas, odamlardan qo'rqishingni bilamiz, lekin Allohdan qo'rqqin. Ibrohim domlaga o'xshagan imomlarimizni gapirganda musulmon bo'lsang tavba qilgin. Musannif Adhamga ham yetkazinglar. Odam emas shu odam. Musannif Adhamni ilm ahli deyatganlar, biroz ko'zingizni ochinglar. Shu bularning jamoasida o'tirib olib, tepasidan turib hammasini gijgijlayotgan rasvo nomard hezimdan bittasi shu Musannif Adham. Kelsin mana meni oldimga kelsin. Men aytaman, gapimga javob beraman. Musannif Adham eng katta sharlatan, ularni eng katta yo'lboshchi. Imomi ya'ni fosiq, fosid chaqimchilarning imomi. U joyda menga ham ishora qilib yozibdi. Mishman bir eshagim ishmanda, nomahram ko'chada yurgan xotinlarga qarasam tirjayarmishman.
yana turli gaplarni gapirarkanda meni haydab yuborganimish, u komada yotgan imom. Komada yotgan imom meni haydab yuboribdi. Men haydi kameraga qarab tirjayib irshayotganimishman. Desa, uni pastida Musannif Adham yozyapti. Qog'ozga o'rab gapiringlar deb ishora qilyapti menga, ya'ni. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bunga o'xshagan toifalarning albatta dunyoda borligini ishora qilib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga xitob qilyapti. Fala tuti' kulli hallafin mahin. Bu paskash bo'lgan, o'zi mutakabbir, o'zini katta oladigan mahin. Hallaf o'zini katta oladi, nomini qo'yib oladi falonchi xon deb, o'zi mahin bo'ladi. Paskash bo'ladi. Hammazim mashsha'in binamim. Chaqimchilik bilan odamlar orasida yuradi. Facebookda men bir post qo'ysam, meni postimni kesib olib, meni yaqin do'stlarimga, yaqin sirdoshlarimga jo'natisharkanda, jo'natib meni sen haqingda aytibdi, qara, seni yomonlayapti deyisharkan. Screenshotlari bor menga jo'natishibdi. Umuman boshqa mavzuda gapirganman. Men odamlarga tegizib gapirmayman, ochiq-oydin gapiraman kim bo'lsa. Mana Said Islomga gapiryapman hozir. Musannif Adhamga gapiryapman hozir. Ishora qilmayman. Ishora qilib o'tirmayman. Ochiq-oydin gapiraman. Ular meni postimni olib, masalan, bitta sal quloqi og'irroq do'stim bor, birodarim. Quloqi og'ir haqida bir ixtibos yozsam, yozib mana seni garang deyapti deb uni menga gijgijlashyapti. Shularni hammazim mashsha'in binamim deydi. Hammazim mashsha'in binamim. Odamlar orasida chaqimchilik bilan tarqatib fasod tarqatadigan odamlar. Fasod tarqatishyapti. Manna'in lil khayri mu'tadin athim. Yaxshilikni man qiladigan odamlar. Manna bu o'ta inkor qiladigan odam. Yaxshilikni ko'rmaydigan odamlar. O'ziga ham qilingan yaxshilikni ko'rmaydi, boshqaga ham qilingan yaxshilikni ko'rmaydiganda manna'un lil khayri deydi. Yaxshilikni ko'rmaydi, ko'ra olmaydigan odamlar. Anvar Qoraka farishta emas, ikkita yelkasida unaqa qanoti yo'q uchib yuradigan, lekin inson imom odamlardan. Peshvo bu ummatni bir qismi unga iqtido qilib namoz o'qiydigan odam. Bugungi kunda Alloh subhanahu va taoloning imtihoni bilan bemor bo'lib yotgan odam. Shu odamning bemorligini ustidan kadaka qilib, shu odamning qilgan imomligini yaxshiliklaridan ko'z yumib, bu odamning qo'lida ilm olgan, bu odamning sharofati bilan bo'lgan yaxshiliklarning hammasidan ko'z yumib, uni masxara qilishligi manna'un lil khayri mu'tadin athim. Manna'un lil khayr, yaxshilikni man qiladi, ko'rmaydi. Ibrohim domlani gapiryapti. Ibrohim domla imom. Men mayli meni gapiraversin. Meni bir e'tiborim yo'q. E'tibor ham talab qilmayman. Men bir katta bir peshqadam bo'lib, peshvo bo'lib kimlargadir imomlik qilmayman. Bo'ldi, men haqimdagi gaplarga roziman. Bo'ldi, o'tdi. Lekin imomlarimiz haqida, shariatimizning peshvolari haqida, din uchun tashvish qilayotgan ulamolarimiz haqida gapirayotgan har qanday odamga qarshi gapirishga haqqim bo'ladi meni ham. Sizlar gapirishga haq topyapsizlarmi o'zingizlarni zimmanglarda? Men ham sizlarga qarshi gapirishlikka haq topaman. Indamasak xohlaganini gapiraverar ekan ular. Biz indamas. Men indamasam, Mubashshir domla indamasa, boshqa Ayyubxon domla indamasa, boshqa bir imomlarimiz indamasa, bularga katta ko'chaymish. Ramazonda, Ramazon-i Sharifning eng qaynoq kunlarida Ibrohim domlani narkomanlik tarqatadigan domla, shuni orzu qiladigan domla deb yozyapti. Nimaga indamaslik kerak bunga? Oyatda bularning fe'lini zikr qilgan Alloh subhanahu va taoloning oyatini aytib bularni to'xtatish kerak. Manna'un lil khayri, yaxshilikni man qiluvchi, ko'rmaydigan odamlar, yaxshilik qilsangiz ko'rmaydi bular. Yo'qmi Ibrohim domlaning umuman yaxshiligi yo'qmi? Ey Qo'qon ahli, bilasiz-ku, ko'rgansiz-ku odamlarni. Anvar Qora domlamizni umuman yaxshiligi yo'qmidi? 20 ming dollarga soat topgan deb tarqatganlar ham shularda. Shaxsan uylariga borganman, uylariga borganman Qora akani. Umuman dunyoga ruju qo'ymagan odam. Yashayotgan uyi
juda o'rtacha uy. O'sha 90-yillarda qurilgan uy. Qisqagina torgina uy. Umuman yaxshiligi yo'qmi? Anvar Qorakani umuman yaxshiligi yo'qmi? Mayli, umuman yaxshiligi yo'q deylik, nima musulmon emas Anvar Qorakani? Bemor bo'ldi, bemor bo'lib uni o'g'li bor, farzandi bor, ayoli bor, qarindosh urug'lari bor. Bu yerga chiqib olib, Navoiyning baytini aytganda masxara qilishyapti. Navoiy ahli ilmlardan bo'lgan. Navoiyning baytlarida tasavvuf va Navoiyning baytlarida shariatning maqsadlari yotadi. Uni tushunmasdan turib masxara qilishlik bu alkashlarning ishi. Mana Sovet davrida meros qolgan yozuvchilar toifasi bo'lardi. Alkash yozuvchilar ichib olib she'r yozadi, ichib olib hikoya yozadi. Shular o'tirib olib imomlarning ustidan kulib o'tirishardi. Ishkamba domla deb boshqa-boshqa narsa qilib mulla, chala mulla deb, so'pi deb ustidan kulib o'tirishardi. O'shalarning stili bilan, uslubi bilan Anvar Qorakan ustidan kulyapti. Manna'un lil khayri. Yaxshilikni ko'rmaydi, man qiladi, yaxshilikni inkor qiladigan odamlar. Savol beryapman men. Anvar Qorakani umuman yaxshiligi yo'qmi? Ibrohim domlani umuman yaxshiligi yo'qmi? Yaxshiligini men sanab oxiriga yetkaza olmayman. Lekin san Said Islom, nima qilding ummat uchun? Seni nima yaxshiliging bor? Muammoni gapirish yaxshilik bo'lganda edi, muammoni gapirishni o'zi yaxshilik bo'lganda edi, it allaqachon qassob bo'lardi. Ha, qassobxonaning oldida yotgan it har kuni muammoni ko'radi, qo'y so'yishlikni ko'radi, go'shtni maydalashni ko'radi, lekin qassob bo'la olmaydi hech qachon. Muammoni ko'rish uni yechimi degani emas u. O'sha muammoni ko'rdim deb o'zingni yaxshilik qilayotganlar safiga qo'shayotgan bo'lsa, bo'lsang sen qassobxona oldidagi itdan farqing yo'q seni. Kim haqida gapiryapsiz deganlarga yana eslatib qo'yay. Said Islom profilda yurgan bir munofiq tabiat bola haqida gapiryapman. Mu'tadin atim. Mu'tadin bu Alloh subhanahu va taolo harom qilgan narsalarni o'ziga halol qilib oladigan haddan oshgan odam. Alloh harom qilgan chaqimchilikni, Alloh harom qilgan musulmon ummatning peshvolarini gapirishlikni, Alloh harom qilgan payg'ambarga qarshi chiqishlikni, Alloh harom qilgan payg'ambarning merosxo'rlarining obro'siga tajovuz qilishlikni. Shuni halol sanab olishyapti. Mu'tadin, asim, asim o'ta qattiq gunohkor. Gunoh o'zini pushlan tanimaysiz-da. Tanisangiz ko'ring shuni, hayotini ko'ring-da shularni. Oilasini ko'ring, o'zining shaxsiy hayotini ko'ring-da. Qur'oni Karim mo'jiza bu. Qur'oni Karim bu sifatlarni aytayotganda, bunaqangi gaplar bilan, bunaqangi sharoit bilan yashayotgan odamlarning oilalarida albatta qandaydir muammo bo'ladi. Ya'ni yechilmagan muammolar bo'ladi. O'sha jigara kasalni oilasi haqida bir surishtirish olib ko'ring-a. O'zini oddiy opasini tartibga chaqira olmaydigan odamlar. Qanaqa qilib ummatga muammo haqida gapiradi ular? Nima haqqi bor? Shu Said Islomni ham topib ko'rish kerak, nima ish qilganimizni. Olib kelish kerak Ibrohim domlani oldilariga. Solishtirish kerak. Qani, sen nima qilding ummat uchun? Qo'rqoq bular, bebashara, beyuz odamlar. Hallaf, hallaf shu ekan, hallaf makabir, o'zini katta oladigan lekin pastkash odamlar. Katta olishligi Said Islom profili bor, kim u? Yo'q o'zi. Utul lim ba'da zalika zanim. Utul bu o'ta qo'pol odamga aytiladi. Qo'pol odam. Ba'da zalika zanim. Shuncha sifatlardan keyin haromi. Zanimning bir qancha ma'nolari bor. Zanim faqatgina nasabdagi zinoga aytilmas ekan. Zanim Ibn Abbosdan, Muqotildan, Mujohiddan, mufassirlarimizni, tobi'iylar bo'lsin, sahobalar bo'lsin, ulardan qilingan rivoyatlar bor. Zanim bu
o'zi bir qavmga o'zini nisbat beradi. O'zi bir qavmga o'zini nisbat beradi, lekin qavm uni bir tinga olmaydi. Ya'ni qavm, millat, masalan sharafli bir millat bor, o'sha sharafli millatdanman deydi, millatga borsa millat uni bir tinga olmaydi. Ya bu bizdan emas deydi. Bitta ma'nosi shu ekan. Munsiq, munsiq degani masalan bir qo'zichoq tug'iladi-da, onasi yo'q. Bir joyga bitta katta to'daga kiritib yuborsa, qaysinga borsa ona deb emgisi kelaveradi, onasi uni tana olmaydi. Uni chiqarib yuborishadi. Mana shuni multsiq deydi. Zanimning bir ma'nosi shu ekan. Shu Said Islom profili bilan yurgan sharlatanlar zanim odamlar. Zanim odamlar. Biz falonchimiz deyapti, o'sha mana Qo'qonni xalqi ularni bir tinga olmaydi. Bir tiyinga olmaydi, bir tiyinga olishmaydi. Hozir jahl qilib yurishdi. Men ba'zi birodarlarni bosdim. Yo'q, islomda samasut yo'q. Biz ushlasak deyapti. Shundoq qilamiz, undoq qilamiz deyishyapti. Nechta odamlar aytibdi. Men mendan fatvo so'ramanglar, bu fatvo beriladigan. Men fatvo beradigan odam emasman. Bu bir, ikkinchidan islomda bu narsa yo'q. Uni ushlab olib turib sindirib tashlash yo'q. Lekin bilib qo'yishimiz kerak. Bilib qo'yishimiz kerak. Bu nima uchun? Nima uchun Ibrohim domlaga osilyapti? Nima uchun? Nima uchun Anvar Qorakaga osilyapti? Nima uchun? Imomlarning peshvolariga. Nima uchun buni Musannif Adhamga o'xshagan yuzi qora iflos odamlar orqasidan gijgijlab qo'llab-quvvatlayapti? Nimaga bu jamoat shakllangan? Ya'ni bular o'zi aslida o'zaro do'st emas. Bular o'zaro bir-birlariga ham vafodor odamlarmiz. Bir-birini sotadigan, bir-biriga shallaqilik qiladigan odamlar, lekin nima uchun bular bitta jamoaga jamlanyapti? Chunki bular O'zbekistondagi kuchli islohotlar va amalga oshishi kerak bo'lgan islohotlarga qarshi bo'lgan toifalarning ichkaridagi surnaylarining vazifasini bajarib yetishyapti. Asl siyosiy ma'no shu. Meni siyosiy qarashlarimga qo'shilmagan odamga hech qanaqa e'tirozim yo'q. Xohlagan gapini qilaversin, lekin mening shaxsiy qarashlarim shuki, O'zbekistondagi siyosiy ahvolni qo'liga olgan va siyosiy islohotlarni, diniy islohotlarni qo'ldan kelgancha amalga oshirishga harakat qilayotgan va bu amaliyotlarda imomlarga ham ma'lum bir ma'noda suyanayotgan siyosiy maslakka sabotaj urinishlari bu. Mana shundan kelib chiqadi. Shundan boshlangan ko'p siyosiy janjallar, ko'p ichkaridagi talotimlar shundan boshlangan. Bu Musannif Adham o'shalarga sotilgan xoin ekanligida shak shubham yo'q menda. Sharafsiz bola, sharafdan yo'qsil bola. Mard inson emas, kelib turib o'zining haqiqiy vijdoniy gapini gapira oladigan inson emas. 3-ta 4-ta o'shnaqangi zanim, haromi odamlarni atrofiga yig'ib olib, barakalloh siz bobladingiz, barakalloh siz qog'ozga o'rashib qoyil qildingiz, qoyil sizga o'xshaganini ko'rmaganman. Bitta maqolada 4-ta odamni nishonga olgan Nobel berish kerak degan gaplarni gapirishlik uchun odamda sharaf bo'lmaslik kerak. Ey Musannif Adham, sharafsizsan, mashq qilayotgan ishing sharafsizlik. Erkak odamning ishi emas. Men musulmon insonman, musulmon odam bu ishni qilmaydi deyman. Lekin o'sha musulmonlar orasidagi rijollar ham seni bu qilayotgan ishingga tupuradi, yuzingga qaradi. Musulmonmisan, millatning saviyasini din ma'nosida ko'tarishlikka xizmatingni qil. Nima qilasan musulmonlarning orasidagi peshvo ulamolarni haqorat qilayotgan bitta zanimga qoyil deb qarsak chalib nima qilasan? Haqni ayta olmasang, botilga qarsak chalma degan Sharoviyning gapi bor, senga tegishli bu. Uni boshqa odamlarga ko'rsatib, ana sizlarga tegishli deb yurarding. Yo'q, senga tegishli bu. Ey ummat, ey musulmonlar, biz bularni qandaydir o'zimiz shaxsiy jazolash bilan qo'limizni kir qilmasligimiz kerak. Bundan ko'zimizni ochishimiz kerak. Lekin bilishimiz kerakki, bularni qo'llab-quvvatlayotganlarning ishida siyosiy harakat bor. Imomlarni obro'sini tushirishdan ko'zlangan maqsad qavmni o'zlariga ergashtirish bor. Imomga isyon qiladigan qavm shakllantirish rejasi bor. Bu rejaning o'yinchilari,
o'yinchi xotinlari shu Said Islomlar. Ularga orqasidan pul qistirishyapti, bular o'rtaga tushib to'yda o'ynashyapti. Imom haqida ashula aytishyapti, qo'shiq aytishyapti, jilpaynib. Ko'zimizni ochishimiz kerak. Qo'llab-quvvatlayotgan, o'shalarning sahifalarida ularning gaplariga ma'qullar, ma'qullik gap gapirayotganlar. Shaxsiy adovatingizni chekaga surib, iymoningizni himoya qiling. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga o'sha tuhmatlarni qilib yurgan odam 10 ta sifat bilan Alloh taolo hozir sifatlar zikr qildi. 10 ta sifatlarni 9-tasini o'zida topadi. 9-tasi. Otollim qo'polligi bor, manna'ulil xayr, yaxshilikni esdan chiqarishligi bor, tan olmasligi bor, o'ziga yaxshilik qilganini ham tan olmaydi. Birovga yaxshilikni umuman ko'ra olmaydi. O'ta gunohkor, chaqimchilik qilib yuradi, fasod tarqatadi va oxirida ba'da zalika zanim va zinodan tug'ilgan. Da'i, da'i degan tashlandiq degani. Zinodan tug'ilgan. Degan sifatga kelganda o'ylanib qoladi. O'sha Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga shunaqangi obro'lariga, shanlariga tuhmat qilib yurgan odam. Va onasini oldiga kelib so'raydi. "Ey ona," deydi. "Muhammadning xudosi," deydi. "Men haqimda, 10 ta oyat nozil qildi," deydi. 10 ta oyatdan 9-tasi bor o'zimda, bilaman," deydi. "Lekin zinodan tug'ilgan, haromi degan oxirda sifat keldi menga," deydi. "Mana shu sifat to'g'rimi yo'qmi?" "To'g'risini aytdi," deydi. Onasining yoqasiga osiladi. Shunda ona aytadiki, "To'ppa to'g'ri," deydi. "Sen haromisan," deydi. "Seni dadangdan men farzand ko'rmagandan keyin chekaga chiqib borib bir cho'pondan seni ottirib kelganman, sen haromisan," deydi. 10-tasi ham isbot topadi. Qur'oni Karimda bu sababi nuzul bilan nozil bo'lgan, lekin bundagi sifatlar og'ir sifatlar. Bu og'ir sifatlarga tushayotgan odamda ba'zilarda 10tadan 3tasi bo'lar, 2tasi bo'lar, 5tasi bo'lar, 9tasi, 10tasi bo'lar ba'zida. Lekin bu sifatlar bor odamlar avvalo tavba qilishi kerak. Musulmon bo'lsa, musulmon bo'lmasa biz musulmonlarga emasmizmi gapimiz? Biz o'zimizni gapimizni eshitadigan odamlarning musulmon ekanlarini e'tiborga olib gapiramiz. Xavorij bo'ladimi, boshqa toifadan bo'ladimi, Hizbut Tahrir bo'ladimi, musulmonlar. Birodarlarimiz, jannatda bir-birimiz bilan ko'rishganimizda oramizda g'illig'ash qolmaydigan odamlarimiz ular. Bular ham ko'zlarini ochish kerak, shaxsiy adovati bilan. Masalan, Hizbut Tahrir jamoasi meni yomon ko'radi. Nima uchun? Hizbut Tahrirning xato yo'llarini gapirganim uchun. Xavorij jamoasi nima uchun meni yomon ko'radi? Chunki xavorij jamoasining noto'g'ri ishlarini aytganim uchun. Lekin ularni men birodar deb bilaman. Shaxsiy adovatingiz uchun iymonni qurbon qilmaslik kerak. Shaxsiy adovat, meni yomon ko'ring, bo'pti, men siz uchun yomon ko'rishlikka o'zimni oqlamayman. Meni o'zimda qancha ishlarim, qancha xatolarim, qancha gunohlarim bor, o'zimga yetarli. Lekin imomlarimizni, ahli ilmlarimizni gapirayotgan bu ba'da zalika zanim odamlarni gapirishga haqqim bor meni ham. Menga ham haq beringlar endi. Ular Ibrohim domla deb ochiq-oydin yozib u kishini narkomanlar tarqatadigan imom, imom deb maqola qilsa, hech kim indamasa ekanda, ularga ruxsat ekanda, nima uchun men bir troll, o'zining oti bo'lmagan Said Islom nomi bilan faoliyat o'barayotgan odamni haromi deyishlikka haqqim bo'lmasa ekan? Haqqim bor, oyatda dalil turibdi bularni. O'zimga bo'lgan tajovuzlarga bunchalik jahl qilmayman. Mayli, menga bo'ladigan tajovuzlar bor. Xatoim bor, kamchiliklarim bor. Ba'zi narsalarda noto'g'ri fikr qilib, ba'zi xatolarga, ko'pincha xatolarga tushaman. Alloh subhanahu va taoloning oldida men o'zimni najot topgan odamlar toifasiga qo'ya olmayman. Hali oldimizda imtihonlar bor qancha. U taqvoda, Allohdan qo'rqishlikda mendan ustundir balki shu musannif Adham. Sajdasi mendan ko'proqdir, taqvosi mendan uzunroqdir. Lekin qilayotgan amallari ilm ahliga, qilayotgan amallari ulamolarimizga, imomlarimizga qarshi yo'naltirar ekan, hech qachon tinch turmaymiz.
Hech qachon bularning bu gaplaridan ko'z yumib o'tib ketmaymiz. Bu ishlarni qilayotganlar ba'da zalika zanim oyat karimaga ko'ra. Oyati karimada ba'da zalika zanim deyapti, shularni haromilar deyapti, tashlandiqlar deyapti. Oyat aytayapti. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bu ishni qilgan odamlarning 10 ta sifatlarini sanadim. Xo'p, Ibrohim domlaga bu ishni qilayotgan odamning o'sha sifatlardan sifati yo'qmi? Manna'un lil khayri, yaxshilikni man qiladi deyapti Qur'oni Karim. Oy Said Islom, Ibrohim domlani nima uchun shuncha shogird chiqargan, shuncha ahli ilmlarni yetkazgan, shuncha masjidda 5 minglab odamlarga imomlik qilgan, nikoh o'qiydi, janoza o'qiydi, halol gapiradi, haromdan to'xtatadi degan nimaga gaplarni qo'shib ketmayapsan? Nimaga man qilyapsan yaxshilikni? Demak, manna'un lil khayri sifati bor sanda. Hammazim mashsha'in binamim, chaqimchilik bilan yuradiganlar. Chaqimchilik qilmayapsizlarmi? Hammaz bu ishora bilan bir-birini g'ibat qilib, ey musannif adham, sanda yo'qmi shu? Qog'ozga o'rab gapiringlar. Chuski ketdi deb qog'ozga o'ramay gapiryapsizlar. Hammas ishora bilan g'ibat qilyapsizlar. Bu sifatlar bor sizlarda. Demak, men aytamanki, ba'da zalika zanim sizlar. Sizlar ham bir nasabiylarni ham surishtirib qo'yinglar. Mening ham haqqim bor. Sizlar o'zingizlarga bunday jur'atni kasb qilib olar ekansizlar, mening ham haqqim bor. Shuncha sifatlaringlarning orqasida ba'da zalika zanim bo'lsanglar kerak, tekshiringlar deyishga haqqim bor. Surishtiringlar borib, yaxshilab so'ranglar. Eshitishadi. Musannif eshitarmikin deyishyapti. Eshittiradiganlari bor. Hammazim mashsha'in binamim dedim-ya, chaqimchilik bilan yuradiganlar. Buni darrov olib, oborib ularga yetkazishadi. Shuning uchun bunaqa mavzularda albatta ahli ilmlar tarafida turishimiz kerak. Imomlarimizni himoya qilishimiz kerak. Alloh subhanahu va taoloning dinini shular orqali o'rgandikmiz. Mustaqillik, yangi mustaqillikdan keyin shular din tarqatdi. Xatosi bormi? Xatosi bor. Menikidan ko'p, menikidan kam. Senikidan umuman kam. Seni o'zing xatoing. O'zingni xatoing taftish qil, ey musannif adham. Ey Said Islom, o'zingni xatoingni taftish qil. Sen Anvar Qoraka qilgan xizmatni hozir boshlasang, yuzga kirsang ham qila olmaysan shu ahvolingda. Ibrohim domlaning qilgan xizmatlarini hozir boshlasang, ey musannif adham, 200 yoshga kirib chirib ketganingcha qila olmaysan bu ishni. Ulamolarimizni, shariatimizni, mana Xudbinbek Janjalov degani keldi. O'shalarni bir xotinlaridan, ya'ni cho'rilaridan. Shu. Bular mana hozir shuni yetkazishadi. Bunga javob berishsin. Javob berishsin. Ibrohim domlani imomni narkoman tarqatadigan odam degan gapiga javob bersin. Anvar domlamizni g'ibat qilganligiga uzr so'rasin, kechirim so'rasin. Men chiqib kechirim so'rasa aytaman. Men aytaman, men bo'ldi kechirim so'radi, uzr so'radi deyman. Xatoyimni tan olaman men. Lekin menga to'siq qo'ya olmaysan. Ey Said Islom, ey musannif adham. Ey jigari kasal, ey xudbin, sanlar menga to'siq qo'ya olmaysan. Chunki sanlar haqiqatda xudbinsan, haqiqatda janjalovsan. Sen otang janjalov. Ba'da zalika zanim shu mana. Otasining tayini yo'q. Xudbinbek janjalov. Ba'da zalika zanim bu ham. Otasini janjal deb nom qo'yib olyapti. Indamas xo'ja kamg'ab xo'ja o'g'li. Qanaqasiga kamg'ab kamg'ab xo'ja bo'ladi otasining oti? Ba'da zalika zanim profil. Xullas, bizda 10 minutcha qoldi iftorlikka. Savol javob qilmaymiz. Hech kim gapirmagan, hech kim indamagan mavzu bo'lgan uchun men gapirdim. Bu men xatodan xoli emasmanmi? Xatoyim bor. Xatodim tiqilayotibdi. Men o'zim haqimda, shaxsim haqida hech qanaqa gap yo'q. Lekin imomlarimizni gapirayotgan Said Islom ba'da zalika zanimsan. Agar tavba qilib chiqib uzr so'ramasang. Bu Xudbinbek Janjalov aniq ba'da zalika zanim. Otasini Janjalov deb qo'yib olgan.
Bular hozirgi holatda to uzr aytib, kechirim so'rab, ummatga yuzini ko'rsatib, shunaqa biz kechirasizlar, noto'g'ri qilibmiz desa, uning tavbasi inshaalloh nasuh bo'lsin. Alloh qabul qilsin. Lekin shu holda davom etar ekan, ular ba'da zalika zanim. Man oyat bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga tajovuz qilgan bir ipirisqa odamlarning misolini keltiryapman. Nimaga oyat nozil bo'ldi? Nima Qur'onni biz o'qib qo'yib turib, amin, Allohu akbar o'tganlarni rahmat qilsin uchun o'qishimiz kerakmi? Faqat shu uchunmi? Qur'on nimaga tilovat qilyapmiz? Qur'on shunday odamlar borligi uchun tilovati turibdi. Shunday odamlar bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning obro'lariga tajovuz qilgan, o'sha tajovuz uchun o'zida jur'at topgan odamlar bugun bor. Imomlarimizga tajovuz qilishyapti. Anvar Qorakani vafot topdi deb gap tarqatib, uni orqasidan u nima deyapti? Yomonga o'lim yo'q deyapti. Said Islom. Bu ba'da zalika zanim oyati kim unda? Kim? Bular bo'lmasa kim? Aytinglarchi kim? Dahriylardan o'tib ketdinglar. Ey Musannif Adham, aytib qo'yay senga. Men senga aytganman bir paytlar, "Oy, sen qilayotgan ishning oqibatida seni gapinga kirayotgan odamlar dahriylar bilan o'rtoq bo'ladi" deganman 2-3 yil oldin. Endi seni ishing dahriylangidan o'tib ketdi. Nurbek Hayitova shu ishni qila olmaydi hozir. Senlar qilyapsizlar. Yana ogohlantiraman, bu ishingning oqibati yaxshi emas. Sanasimuhu alal khurtum. Alloh taolo shu oyatning davomida ularning xurtumiga, tumshug'iga biz bosamiz deydi, ya'ni sanasimuhu deydi. Ya'ni pechat, muhr bosamiz deydi. O'sha burnidan Badr g'azotida qilich yeydi. Sanasimuhu alal khurtumni khurtumdan murod yuz, qiyomatda jahannam egalarining ahvoli shu shunaqa yuzli bo'ladi degan tafsirchilar ham bor. Alloh taolo tez kunda bunaqangi odamlarning xurtumiga, tumshug'iga zarba tushiradi. Ko'zingizni oching. Bu gapni hali ham samimiy nasihat sifatida qabul qiling. Imomlarimizning shaxsiga peshvoligiga til tekkizmang. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sevsangiz, u zotning ummati bo'laman desangiz, to'xtang. Mavzu boshqa mavzu bor. Islohotlar ketayotgan o'rinda islohotlarga kelib yordam bering. Qo'lingizdan keladimi? Keling, men sizga qilish kerak bo'lgan ishlarni ko'rsataman. Qo'lingizdan keladimi? Ish keladimi qo'lingizdan? Qachongacha tashlandiq bo'lib yurasiz? Qachongacha mulsit bo'lib yurasiz? Qachongacha ba'da zalika zanim sifatini bo'yningizga ko'tarib yurasiz? Bo'ldi, qiling, tavba qiling. Sizlar qilayotgan ishlar to'g'ri chiqmayapti. Xullas, bugun yetkazib qo'yishim kerak bo'lgan munosabat shu edi. Men ahli ilmlarimizga bo'lgan bu tajovuzga jim tura olmadim. Xatolarim bor. Alloh subhanahu va taolo xatolarimizni afu qilsin. Lekin xiyonatga bizlarni tushirmasin. Xato bilan xiyonatning farqi bor. Xato tuzalsa bo'ladi, tavbasi bor. Xiyonat bu xavfli narsa. Xiyonatdan Alloh subhanahu va taolo asrasin. Imomlarimizga tajovuz qilish xiyonat bu. Imomlarimizga tajovuz qilish xiyonat bu. Bu suhbatni albatta o'shalarga yetkazinglar. Bir do'ppingizni bir joyga qo'yib, hech kim yo'q joyda hamma nafsoniy o'zingizni, meningizni olib tashab eshting buni. Eshting bu gapni, eshting, sizni foydangizni gapiryapman men. Oyati karimadagi o'sha sifatga tushib qolmang deyapman. Chiqing u botqoqdan deyapman. Qabul qilsangiz o'zingiz uchun yaxshi, menga bir tiyin foydasi yo'q-ku buni. Domlani gapiribdi, menga nima deb ketsam bo'laveradigan odam men aslida. Yo'q, unaqa bo'lmasligimiz kerak, biz musulmonmiz. Tomoshabin bo'lib turib ham javob beramiz bir kuni. Shaytonning soqovi bor, soqov shayton. Tilsiz shayton. U ham javob beradi qiyomat kunida. Mana men yetkazdim, bo'ldi bu mavzuni Mubashir domla ham gapirmasinlar, boshqa ham gapirmasin. Bo'ldi, yetkazdik biz. Jasorat qilgan odamlar lekin gapirsin. Bir tomon bo'laylik. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni shunda jamoatimizga
nusrat beradi. Savol javobga vaqtimiz qolmadi. Iftorga bizda 5 minut vaqt qoldi. Duo qilamiz. Iftorga yaqin paytda turibmiz. Qadr kechasiga kirish arafasidamiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga qadr kechasini topishlikni nasib qilsin. Qalblarimizni isloq qilsin. Peshvolarimizni imomlarimizning qadriga yetadigan, yaxshiliklarini tan oladigan, yaxshiliklarga yordamchi bo'ladigan, xatolaridan, kamchiliklaridan, qoqilishlardan ko'z yumadigan musulmonlar bo'lishimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Musulmonning musulmondagi haqlariga rioya qilib borishimizda Alloh subhanahu va taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Qadr kechalarida biz g'ariblarni ham eslab duo qilganlarga Alloh subhanahu va taolo o'zi qiyrot-qiyrot ajrlar bersin. Gunohlarimizni e'tirof qilamiz, xatolarimizni e'tirof qilamiz. Alloh subhanahu va taolo bizlarga bergan ulkan ne'matlarni e'tirof qilamiz. Ey Parvardigoro, bizlarni gunohlarimizni o'zing kechirgin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.